Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun men avtomatik ravishda suvni iladigan klientni qanday o'rnatishni ko'rsatib bermoqchiman. Italianski Neptun degan kompaniyaning avtomatikasi Sistema kontrol pratichki vody. Demak, bunda komplektida uchta datchik bor, bitta управление, панель управления bor va ikkita kranikning o'zi bor. Kranik mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Kranik mana shu kranik shu issiq suvga bitta kranik qo'yiladi. Issiq suvga yana bitta kranik qo'yiladi. Demak, bu mana shu ikkita kranik ham komplektida bo'ladi. Bitta upakovkada. Endi ulanishini ko'rish kerak bo'lsa, qanday ulanishi? Bu kranikdan bitta provod, ikkinchi kranikdan ikkinchi provod keladi. Panel upravleniyasiga. Demak, питание электр токны розетка orqali oldim. Bu розетка mana shu насос uchun qo'yilgan shu yerda электр энергияны oldik. Demak, qora provod faza. Ko'k provod разъединение to'g'ri shu yerdan qaynikka to'g'ri shu yerdan ketadi. Demak, birinchi kontaktga faza kelib ulanadi, qora provod. Ikkinchi kontaktga 0 kelib ulanadi. Bu yerda питание beriladi. Keyin bu yerda kranikdan kelgan provodda ulanadi bu yerga. Kranikdan kelgan 0 ulanadi bu yerga. Birinchi kontaktga, ikkinchi kontakt bo'shoq qoladi, ochiq qoladi. Uchinchi kontaktga birinchi kranikdan kelgan qizil provod ulanadi, faza. Ikkinchi 4-chi kontaktga ikkinchi kranikdan kelgan qizil provod ulanadi, bu ham faza. Demak, 5-chi kontaktga birinchi kranikdan kelgan provod ko'k provod ulanadi. 6-chi kontaktga ikkinchi kranikdan kelgan ko'k provod ulanadi. Va mana bu yerga datchikdan kelgan provodlar ulanadi. Datchikda 3-ta rangda provod bo'ladi. Qizil, sariq, yashil. Qizil provod 1-chi kontaktga, sariq provod 2-chi kontaktga, yashil provod 3-chi kontaktga ulanadi. Mana bu tagida kropkasi bor. O'chirib yoqadigan. Mana o'chdi. Mana yondi. Demak, endi ishlashi qanday ishlaydi? 3-ta datchiki bor komplektida. Bitta datchikni mana shu yerga pastga tashlab qo'ydik. Agar shu yerdan suv ketadigan bo'lsa, kraniklar ilishi uchun yopadi kraniklarni. Ikkinchi datchikdan vannani tagiga qo'ydik. Agar vannani tagida mana shu sifondan suv tomchiydigan bo'lsa, unda ham iladi. Uchinchi datchikni manzilga qo'ydik. Mana yerdan chiqarib qo'ydik, mana turibdi. Mana bu yerda rakmina bo'ladi. Agar shu yerda kimdir suvni ochib yursa, chiqib ochib qolsa, suv toshib ketsa, rakminada mana shu yerga 3-ta suv, mana hozir shu yerda o'zgina suv bor. Oshin datchikki ishladi. Mana bu qizil indikator yonadi, mana iladi. Kranni ikkitasini biladi. Uni ham biladi.
Качон, мана бу сингда. Качон бу үйүнө эгеси келип. Хабарлоо боюнча эле шунага сигнал келип турат. Качон келип. Муну өчүрөбүз. Тегерек кнопка менен. Шунда эм илик турат крайниктер. Демек, кайерде судалган болсо ошол ишүүнү калайбыз. Суудан тазалаймыз. Болмаса жана ичип кетиши мүмкүн. Майдан кошамыз. Кошкан уакытта ачады крайниктер. Качан авария болмаган вакытта яшыл свет жанып турат, эгер канакадыр бир жерде авария болуп суданса, ошо кызыл свет жанат эле. Чыкылдап баштайды. Кимге жаккан болсо класс болсуңар, жакмаган болсо тизде. Комментарийлерди күтүп калам, подписка болушуңузду унутпай.